Selamun aleyküm hamdaga. Bugün bize en yaxshi mehmonxonalardan bittasi Nauza mehmonxonasiga keldik. Mehmonxona Nauza masjidiga, aeroportga va metroga yaqin joyda joylashgan bo'lib, Toshkentdagi en katta mehmonxonalardan bittasi ham bo'ladi. Sababini video davomida bilib olasiz. Mehmonxonaga kirishingizda sizlarni qabul bo'limi va ajoyib bo'lgan kutish joyi kutib oladi. Nauza mehmonxonasi 2 to'r etajli zinadan iborat bo'lib, ichiga 65 ta xona va lüks, deluks, standart xonalari bor ekan. Mehmonxonaga kirishingizda xohlovchilar uchun bepul suv ham olishingiz mumkin. Hozir bizga standart xona ochib berishdi. Standart xonamiz o'zida konditsioner, televizor, Wi-Fi, xullas hamma sharoitlarimiz bor ekan. Hozir bizda deluks xonadamiz. Xona anchagina ozoda. Dizaynlari ancha yorqin ishlangan. Ko'rishingiz mumkin, sifatli narsalar ishlatishgan xonaga. Prosta wow. Hozir biz sanuzillamiz. Bu yerda dush tualetlarni ko'rishingiz mumkin. Anchagina ozoda. Bu yerda 2 kishiga mo'ljallangan shampun, gel, dush, turma pasta, zumba, shotkalar bor ekan. Tadqiq etganda yorib olishdi. Ko'rib turgan xonalar lüks xona bo'lib, lüks xonamiz 2 ta katta xonaga bo'lingan. Kengligini xohlaydigan klientlar uchun Nauzadan lüks xonani tanlasangiz bo'ladi. Har bitta xonaga tiqib aytganda hamma sifatli narsalar ishlatib. Bu lüks xonamiz narxi necha pul deb o'ylaysizlar? Pastda kommentariyada yozib qoldiringlar. Nauza mehmonxonasining eng yoqqan taraflaridan biri ibodat uchun hamma shart-sharoitlar bor ekan. Hozir biz mehmonxona 5-chi etajiga, ya'ni restoranga chiqdik. Bu yerda shvetskiy zavtrak, milliy va yevropeyskiy ovqatlar tayyorlashar ekan. Yana bitta narsani aytib o'tib ketaman. Mehmonxonadan xona bron qildirayotganingizda albatta ujunni oldindan aytib qo'yasizlar. Azizlar, bugun sizlar bilan Nauza mehmonxonasini, qulayliklar va sharoitlarini ko'rsatib berishga harakat qildik. Yoqqan bo'lsa, like va podpis bosishni chaqiramiz. Salomlar, aksiyalar tez bo'ldi.